Beraman, oz qoldi, obunachilar, xudo xohlasa toza ila toza yangi gilamlar bilan, xudo xohlasa. Pulim yo'q deysizmi? Qarzına beramiz. Ko'p odam meningni turkman печать dan so'rab uradi. Bular ham остатка bo'lib qoldi, obunachilar. Kimadir to'g'ri kelsa, birligi bor, 80ligi bor. 50 ming so'm, 80 ming so'm 1 metri. Kelasiz, 10 metr olsangiz ham 50 ming so'mlikidan 500 ming so'm bo'ladi. Shu 500 ming so'mdan bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Xohlasangizlar 1 yil. 500 ming so'm 1 yil bo'lsangiz, aynan 40 ming so'mdan tushadi. Bayramda bir toza yangi gilamlarda o'tiringlar, xudo xohlasa bir like bosib beringlar. Do'konimizdagi barcha gilamlarni video обзор etib o'tamiz, xudo xohlasa. Siz obunachilar uchun. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Birinchi chetdan boshlaymiz obunachilar. Endi gilamlarga ham вообще dahshat bersa, bu yerga qarang. Bu hozirgi remote atdingiz-ku endi. Shu Атаченто nelari кожа dan вообще zo'r vach. Yesangizda кожа li bo'ladi, 5 santilik кожа li dahshat vach. Bularni eni 4 metr bo'ladi, obunachilar, dalaningizga to'g'ri keladi. Misol siz shu yerdan 10 metr xarid etsangiz ham, masalan, ko'p pul bo'lib ketmaydi. 40 kvadrat bo'ladi 10 metringiz. 200 ming so'mdan kvadrat 8 million bo'ladi. Shu 8 million so'mdan bizlara сразу so'ramiz, 1 yilda bo'lib to'lasangiz bo'ladi, oyina 666 ming so'mdan tushadi. Eng dahshat vach, oltin цвет yuritilgan, konkret chiqqan. Yo'q, manga dalana kerak, kir ko'taradani kerak desangizda, bunda kir ko'taradani men yozaram bayna. Miyda gulli, jannat gulli konkret chiqqan. Buni ham размер i 4 metrlik. Bundan ham masalan bir neyiz olsangiz 4 ga 7 lik etib 28 kvadrat 5600 bo'ladi. 7 metr olsangiz eni 4 likinden shu pulni ham 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. 466 ming so'mdan oyina to'laysiz. Masalan, buni ustuna PNS yana bank aralashishida o'z narxini bo'lib to'lab beraverasizlar. Zo'r imkoniyat, kelib turib bemalol xarid etaverasizlar. Bundan xarid etib ketsangiz bo'ladi. Bularni baholari ham shu 200 ming so'm, 220 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunda bularni 180 ming so'mga tushirib qo'ydik. Agar kimadir to'g'ri keladigan bo'lsa, bir 7-8 metr, misol 4 ga 7 deb kirsak, buni 28 kvadrat 80 dan bo'lsa 5 million 40 bo'ladi. 12 oyda to'lasangiz oyina 420 ming so'mdan oylik to'lovi chiqadi. Bo'lib bo'lib to'lab yuraverasiz. Boshqacharoq yo'qmi deganlar, miningillari bor, minillari bor. Ne bu yerda qarang, в общем zo'r hajmi konkret chiqqan. Ne, bularni har bir kvadrati 150 ming so'm. Agarda sizda shundan 4 metre 5 metre bir zalingizni egallikdan etsangiz, endi 150 dan 3 million bo'ladi. Shu 3 million so'm 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Oyina atiga 250 ming so'mdan to'lab ketadi. Mana originalini ber desangiz, endi obunachilar, ikkisi bir yerda ko'p ko'pmiz. Bu originali, endi bu sal подделка varianti bo'ladi. Kelib ko'rsangizda sifatlarini, nelarni tushunib olasizlar. Bularda yana кожа ham yuritilgan bo'ladi yaxshisida. Bu кожа dimon ahamiyat rol o'ynamaydi kudan. И busunda farqi mana obunachilar. Biz kelib turib ishini ushlab kirib, buni ushlasangiz цвет larida, nalaridan farq etadi. 200 ming so'm bo'lsa, bu 150 ming so'm. Xohlasangiz 150 likini olib, qarzini olib, xohlasangiz 200 likini olib. Bular deganlar yo'q, bizada выбор dim ko'p. Hozir bu yoqlarni o'tib, yana bir boshqacha o'zidan ko'rsatamiz. Keyin ko'pchilik odam metrajni ham so'rab turadi. Bularni bizada 80 santidan tutadigan eni 5 metrning hamma размер i bor. Do'konimizga kelib, bulardan ham bemalol xarid etaverasizlar. Narxi 120 ming so'm. Bunda 200 ming so'mlik metrajlarni misol eng qalin, zo'r 200 ming so'mdan sotilgan. Kimadir to'g'ri kelsa 4 metr, 5 metr chiqadigan bahosini 100 ming so'mdan qilib beramiz. Остатка larni 5 metr chiqsa 500 ming so'm pul bo'ladi. Shu 500 ming so'mdan bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Undan shu 12 oyda bo'lib to'lab beraverasiz. Mening metrajda bayna bular qarang. Dahshat, eni 80 santiligi, kuri 80 santiligi bor buni. To'g'ri keladigan bo'lsa 50 ming so'm 1 metr. 10 metr olsangiz 500 ming so'm bo'ladi. Ipak vazir ham bor, ipakni minnillari, ipakni high-tech variantlari bor. Buning moviy цвет lari bor, qizil цвет lari bor, серый цвет lari bor. Dim ko'p, obunachilar, bemalol kelaverasizlar. Do'konda hali ko'rsatilmagan skladda yotgan o'zi bor. Kimadir iminingni кусок bo'lib qolgan gilamlar, ya'ni 5 metr, 6 metr bo'lib qolgan gilamlar to'g'ri keladigan bo'lsa, kovralan varianti 130, 140 sotilgan. Hozirgi kunda 80 ming so'mdan kirib beramiz. Kelasiz, ish vazini ham 80 ming so'mdan xarid etib ketaverasiz. Obunachilar, ruloni emas, кусок i 5 metr, 6 metr chiqadigan desa beramiz. Agar ko'pchilik kelib rulonini so'rasa, uningin bahoda berilmaydi. Kichkinaroq кусок bo'lsa, почти yar bahosida kirib beramiz. Keyin meningin metrajni beradi. Ipak varianti. В общем, zo'r vaz. Buni ham shu 4 metr, 5 metr chiqadigan. Avvalgi bahosi masalan 220, 200 sotilgan. Hozirgi kunda ishini 1 metrini 120 ming, 100 ming so'mdan kirib beramiz. Kelib bulardan ham bemalol xarid etsanglar bo'ladi. Operator aka, bu o'z просто o'z bo'lmaydi. İpek bo'ladi bular. Endi videoda ko'rinamay, bir qarang'iroq aka. Kelsangizlar, sifatlarini bularni ham tushuntirib netib beramiz. Keyin eminingning hozirgi remontlar atishida atachento variantda chiqqanlar ham bor. Bular ozgina залазить yuritilgan bo'ladi. В общем, dahshat turadi. Hozirgi toza remontlarga dim zo'r tushadigan yo'q. Manga kir ko'taradigan desangiz, endi синий цвет lar ham. Синий цвет da ham 3-4 odam uyine satdik. Toza kelgan bo'lsa ham, bular ham zo'r chiqadi. Dalallara nelərə döşəsənizlər ham. Keyin eminingning vezler ham boy bo'yacak. Keyin bunda arzonroq metrajni so'raganlara 50 ming so'm, 40 ming so'mdan eminingning metrajni variantlari bor. Arkası резиновый bo'ladi bular, 40 ming, 50 ming so'mliklarniki. Yine выбор lar dim ko'p. Obunachilar kelaverasizlar. Hammasi hali pachka, rulon, синий цвет deysizmi, bulardan deysizmi? Yine bunda tutdi yine. Ko'raman desangiz, vaj dim ko'p. Hozir ham yine klientlarimiz ham bor, gilam xarid etib tutdilar. Sizlar ham kelib o'z gilamlaringizni xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Xudo xohlasa, obunachilar, hozir ikkinchi etajga chiqamiz. Gilamlar haqida batafsil hammalarini tushuntirib o'tamiz. Bunda sifati o'rtacha bo'lgan gilamimiz durishini qaranglar. Bularning размер i, obunachilar, 3 metr, 5 metr. Ya'ni в общем zo'r gilam. Ya'ni konkret bo'lib turadi. Gullarni e'tibor berasizlar, dim qo'shilib chiqqan. И oq ham oppoq emas, kirga turadi emas, konkret turadi emas. Bizada ish o'zidan har bir kvadrat 80 ming so'm. Bizning do'konimizdan eshik bir ulli gilam olsangizlar, 1 million 200 ming so'm pul bo'ladi. Shu 1 million 200 dan sizda 12 oyda bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Oyina 100 ming so'mdan tushadi. Bir xonangizni to'shaysiz, keyingi oydan oyina 100 dan to'lab ketaverasizlar. Buni boshqacha guli yo'qmi, yaxshiroq yo'qmi deganlari, bunda undan boshqacharoq, yaxshiroq chiqqan varianti bor. Bularni kvadrati 100 ming so'm bo'ladi. Ishi durishi 3 metr, 4 metr degan размер. 12 kvadrat. Bu durish ham 1 million 200 ming so'm bo'ladi. И sachoqlisi, yaxshisi 1 million 200 ming so'm. Buni olsangizlar ham keyingi oydan oyina 100 ming so'mdan to'lab ketaveradi. Keyin buni yana bir ochiqroq цвет lari bor. Mana qaranglar. Nimaning цвет lari ham bor. Xohlasangizlar bulardan, ya'ni bular ham размер i 3 metr, 4 metr. Buni ham shu 1 million 200 ga tushadi. В общем, zo'r vaj. Keyin buni bunda ko'k цвет ni boshqacha gullari ham bor. Ya'ni bu 3 metr, 3,5 metrdan размер i 10,5 kvadrat, 1 million 50 ming so'm tushadi. Ishi gilam olsangizlar ham 1 million 50 dan 12 oyda bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Yo'q, bulardan ham yaxshiroq yo'qmi deganlar, bunda dahshati bor, zo'ri bor. Bularni har bir kvadrati 120 ming so'm bo'ladi. Ishi durishi 3 metr, 5 metr degan размер i 15 kvadratlik gilam. Sizlarga nechik размер da kerak bo'lsa, shu размер dan ham topib berib bilamiz. Hamma размер lari bor. Durishi 1 million 800 ming so'm. Sizlar shuni 12 oyda bo'lib to'lasangizlar, keyingi oydan oyina 150 ming so'mdan pul to'lab ketaverasizlar. Obunachilar, buni ustuna hech qanday pena, sena, foiz minmaydi. O'z narxini bo'lib to'lab berasiz. В общем, zo'r imkoniyat. Foydalanib qiladigan yeri. Bunda qizil цвет so'raganlar, qizil цвет ni egizak gulli gilamimiz 3 metr, 6 metr deb aytilinadi. В общем, zo'r vaj, konkret bo'lib chiqqan. Buni har bir kvadrati 120 ming so'm. Bu vajdan do'konimizga kelib bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Obunachilar, aytganimdek, buni hamma размер i bor. Qolgan размер ingizni xarid etib ketaverasizlar. Ishi durishi 2 million 160 bo'ladi. 12 oyda bo'lib to'lasangizlar, oyina 180 ming so'mdan to'lab o'tasizlar. To'lov ham hozirdan bo'lmaydi, keyingi oydan bo'ladi. Bir so'm pulsiz kelib xarid etib ketaverasizlar. Bizlara pasport, plastik kerak bo'ladi, bo'ldi. Kelasizlar, 5 minutda ishlaringiz bitadi. И плюс uylaringizni olib borib, do'shab, qirqilinadigan, tikilinadigan yeri bo'lsa, qirqib, tikib, taxlab beramiz. Ular бесплатный mut bo'ladi. Yay. Bunda ipak gilammi, boshqachasi yo'qmi, yaxshisi yo'qmi deganlar, mening ipak gilasi durishini qaranglar. В общем, dahshat, zo'r bo'lib chiqqan. Obunachilar, ko'pchilik odam ipak gilammi, novusi yaxshi desa, ipak gilam ustuna sochib, musringlamaydi, rangi o'zgarmaydi, oqarib qolmaydi. Ham ertang birga yuvgan vaqtida girishib qolmaydi. Shu taraflari yaxshi bo'ladi. Bu gilamimiz размер i 3 metr, 4 metr. Buni hamma размер i bor. Bu qovurg'alan рисунка da bo'lib chiqqan. Xohlagan размер ingizni qirqtirib olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz tayyorini olsangiz ham bo'ladi. Har bir kvadrati 180 ming so'm. Agarda sizlar ishi размер ini olsangizlar, bir ulli gilam olsangizlar, keyingi oydan oyina 180 ming so'mdan to'lab etib ketaverasizlar. Bemalol kelib xarid etaverasizlar. Bunda gulli varianti desangiz, bunda high-tech gulli variantlar ham bor. Bunga qaranglar, hozirgi toza chiqib turgan remontlara nelara qo'shadigan, dahshat chiqqan ramkali atachentolara dim tushadi. Buni размер i 3 metr, 5 metr degan размер, 15 kvadratlik gilam, har bir kvadrati 180 ming so'm, 2 million 700 ming so'm durishi bo'ladi. 12 oyda bo'lib to'lasangizlar, keyingi oydan oyina 225 dan to'lovi ketadi. Bunda yana bir boshqachasi bor. Bunga qaranglar. В общем, dahshati zo'ri bu ham. Bu gulli variantlari. Ishi gilamni xarid etasizlar, obunachilar. 180 ming so'mdan to'lab o'tasizlar. Hozirdan emas, keyingi oydan to'layapsizlar. Bayramda, xudo xohlasa, ustunda законный bo'lib turadi. Bayramda toza gilamlarda o'tirasizlar. И bunda ko'k цвет yo'qmi deganlar, и bunda moviy цвет da dahshat gilam. Bunga qarang. Egizak gulli bo'ladi bunga. Bu narsa orqasi kilaysiz, bo'sh, yuvib ishlatilmagan dalallara, ayvonlara, nelara dim zo'r ketadi. Ya'ni ko'p odam bolalar kiratib tashiydi deydi-ku. Eshigina kiri bitta narsa bilinmaydi. Yine boshim zo'r вообще. Кожа li, sachaqli, sachaq ham mahkam. Orqasi kilaysiz, bo'sh, yuvib siqib ishlataverasizlar. Hech balo bo'lmaydi вообще. Durishi 3 metr 6 metrlik, 18 kvadratlik eshik gilamni xarid etsangizda, keyingi oydan oyina 300 ming so'mdan to'lov ketadi. Buni ochiqroqi yo'qmi deganlar, ham bunda ochiqroq цвет lar ham bor. Цвет lar ham, в общем, dahshat o'zi. Durushiga qarang. Eshik gilamni olsangizda, oyina 200 ming so'mdan to'lov ketaveradi. Hozirdan emas, keyingi oydan to'lov boshlanaveradi. Bulardan ham qalinroq yo'qmi deganlar, obunachilar, bulardan ham qalinroq zo'rlari bor. Yayba. Konkret qizil цвет yoqamiz sizlar, oq цвет mi? Kommentariyada yozsangizlar o'z fikrlaringizni, siz obunachilar aytgan gilamlarni qizil desangiz qizil, oq desangiz oq yoyib, ko'rsatib, размер larni yozsangizlar, размер larini, pullarini aytib o'tamiz. И bu gilamni qaranglar, konkret durishini qarang. В общем, dahshat turadigan gilam. Размер i 3 metr, 5 metr bo'ladi. В общем, chiroyli gilam. Durishini qarang. Yoqqan bo'lsa bir like. Durishi 3 million 750 tushadi. 12 ga qarz olsangiz, keyingi oydan 312 ming so'mdan to'lov etasiz. Bir oydan keyin 312 ming so'mdan to'lov ketadi. И bunga qaranglar. Nima deydi bu obunachilar? В общем, dahshat turadigan. Bu gilamlar, в общем, sifatli bo'ladi. Иранский качество da chiqqan bo'ladi bular. Bunda tegib ko'rib, narxini qarang. В общем, dahshat, кожа li, sachaq ham mahkam sachaq. Tushib qoladigan netadan sachaq emas. Durishini qarang, konkret bo'lib turadi o'zi. Kelasizlar, shu vajdan ham xarid etasizlar. Buni bizada hamma размер i bor. Размер da umuman muammo yo'q. Bemalol kelib xarid etaverasizlar. Eshik gilamni durishi 3 metr 6 metr hozir 18 kvadratlik gilam. 4 million 500 ming so'm bo'ladi. 12 oy qarzini olaman desangizlar, oyina 375 ming so'mdan to'lab etasizlar. Bir so'm pulsiz kelib xarid etasizlar, 375 dan keyingi oydan to'lab ketaverasizlar. Bunda ko'k цвет lari bor buni. Ko'k цвет i ham dim dahshat chiqqan bo'ladi. Ko'p kir bo'ladigan netadan yerlara ish o'zida zo'r tushadi. Durishi 15 kvadratlik gilam. 12 oy qarz olasizlar, 312 ming so'mdan to'lab etasizlar. Durishini qarang. Xo'shroy chiqqan gilamlar dahshat turadi o'zida. Bunda buni qizil цвет lari bor. Qizil цвет ham dahshat o'zining. Dim xo'shroy. Ishini gilam olasizlar, 312 ming so'mdan to'lov ketadi. В общем, dahshati zo'rlari shu gilamlar ichida bemalol kelasizlar. Biza qarz deb tetib turibmiz. Kelasiz, 5 minutda ishlaringizni bitirib beramiz. Ya sho'radan справка ga, kafilakka do'rgamadi, unning guring yo'q. Kelasiz, muomalani zo'r qilsangiz, gilamni zo'r bahoda, arzon bahoda qilib beramiz. Плюс uyingizga olib borib, do'shab, qirqib, tikib, taxlab beramiz. Hammasi бесплатный mut bo'ladi. Gilamni 300dan ko'rib keldim, bir like bosib desangizlar bo'ldi. Xudo xohlasa, siz obunachilara чёткий imkoniyatlarni, zo'r variantlarni qilib, uylaringizga olib borib, do'shab, taxlab beraveramiz. Bunda yanada boshqachasi. Yine bu yerga qarang. Nima deydi bu obunachilar? Durishini qarang, konkret turadigan o'zidan. Sifatlari, в общем, zo'r. Bularni yine orqalarini ko'rsangizlar ham bir tekis meda to'qilingan bo'ladi. Yine eshigilarni bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Oylik to'lovi 375 ming so'mdan tushadi. Ishi bir katta gilamni xarid etasiz. Bir zalingizni to'shasangiz, keyingi oydan oyina 375 dan to'latib ketaverasiz. Yo'q, bundan ham qimmati yo'qmi, dum zo'ri yo'qmi deganlar, bu yerga qaranglar, bu narsalar dahshat gilamlar bu, mana qarang. Konkret bo'lib chiqqan. Чистый Eronning olis. Nima deydi bu? Mana qarang. Buni ko'rdingizmi? Dahshat o'zi. G'olni orqasidan qarang. Orqasi gul orqasidan o'tgan bo'ladi, кожа li bo'ladi. Sachaq ham kalta, турецкий sachaq. Orqasida 1 gram kila yo'q. 3 metr, 4 metr degan размер 200 ming so'mga tushadi. Siz ishingni dim Eronni qimmat xolisini olsangiz ham oyina 400 ming so'mdan to'lab o'tasiz. Ishi bir katta gilamni olib bir zalingizga do'shadingiz, keyingi oydan oyina 400 ming so'mdan to'latib ketaverasiz.